Onlayn kurslarni yo'lga qo'yishni reja qilgan ustoz va ekspertlar bu videoni oxirigacha ko'rishlari shart. Sababi bu video davomida sizga qanaqa qilib birinchi onlayn kursingizni o'zidayoq 500+ o'quvchi kursingizga yozilishini kerakli har bitta qadamni tushuntirib berganman. Va bu qadamlarni amalga oshirishingiz uchun sizga kerakli barcha material va instrumentlarni shablonlar ko'rinishida sizga bonus qilib beraman. Assalomu alaykum barchaga, yana bir bor. Bilasizmi, bu videoni siz ko'rishingizdan avval so'raydigan savol, o'zi meni qarshimda turgan bu yigitga nimaga bunga ishonishim kerak? Xo'p, ustoz yoki ekspert, bilmadim siz kimsiz meni kuzatayotgan, lekin ishonchingiz komil bo'lsinki, men aynan sizni holatingizda bo'lgan inson sifatida va siz xohlagan natijani qilgan inson sifatida sizga yondashyapman. Sizni holatingizda deganim, men o'zim ingliz tilidan dars beradigan ustoz bo'lganman, ekspert rolida o'zimning kurslarimni avval boshda offline o'quvchilarni yig'ish, keyinchalik esa onlayn kurslarni sotish bilan birgalikda xuddi sizni holatingizda bo'lganman. Ana undan keyingi etap sifatida prodyuserlikda o'zimni sinab ko'rib, bir emas, ketin 200 millionlik zapuskni 2 marta amalga oshirdik. Har safar 200 millionlik zapusk qilganimizda seminarlarimiz orqali offline tarzda ustozlarni yig'ib, ularga ham buni razborni qilib berganmiz. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, sizga bu seminarimizni bir emas, ikkalasini ham linkini bot orqali yuborib qo'yamiz. Xo'p, bu qilinishdan maqsad siz men gapirayotgan gaplarim GPT dan olingan emas, tajribamdan ekanligini va siz ishonishga arzirli inson ekanligimni isbotlovchi narsa. Bu videoni siz ko'rar ekansiz, 3 ta asosiy fazadan o'tamiz. Hozir bu asosiy fazalarning birinchisi nima ekanligini keyingi kadrda ko'rib olasiz. 3 ta katta fazamiz bor va buni birinchi fazasi sifatida, demak, hamma uchun ma'lum, poydevor. Keling siz bilan poydevor qanaqa qilib quriladi shu haqida gaplashsak. Birinchisi, demak, poydevor. Bilasizmi, poydevor degan narsa, fundament degan narsani siz ustozlar yoki ekspertlar o'zlarining sohalarida birinchi qilinish kerak bo'lgan fundamental narsa deb atashadi. Va buni zapusk holatida qilinish kerak bo'lgan birinchi fundamental narsani, men birinchi fazani delik bir nechta modullar ko'rinishida o'quvchilarimga o'rgataman. O'quvchilarim kim? Xuddi sizga o'xshagan ustoz ekspertlar o'zlarini onlayn kurslarini yo'lga qo'yishni xohlaydigan. Ular meni mentorligimni o'qish orqali shunchaki o'rganishmaydi, balkim hammasini qilib ketishadi. Nimani o'rgataman poydevor sifatida va siz ham bilishingiz kerak deydigan bo'lsangiz, bu birinchisi sizni hozirgi nuqtangizni aniqlab olish, ya'ni hozir sizda nechta o'quvchi bor, nechta puldan kurs sotyapsiz yoki umuman o'qishadi sizda va siz hozirgi holatingizda, misol uchun ijtimoiy tarmoqlardagi o'rningiz qanaqa? Buni aniqlab olishimiz kerak. Men shunaqa tajribamda ko'rganman ustozlarni, ular 10 minglab, ba'zida 100 minglab auditoriyasi bor, lekin hali sotuvlari yo'q, chunki zapusk qilishga anaqasi yetmaydi, stressga chidolmaydi yoki qadamlarni bilishmaydi, yoki hali hech narsasi yo'q ijtimoiy tarmoqlarda, lekin boshlashni reja qilyapti. Ikkala toifadagi inson bo'lsangiz ham birinchi holatda sizda nimalar borligini aniqlab olishimiz kerak. Va mana shu bizning A nuqtamiz bo'ladi. Keyin esa B nuqta, biz qayerga qarab ketyapmiz, nimani xohlaymiz. Birinchi misol uchun nechta o'quvchi qilishni xohlaymiz. Men sizga aytadigan bo'lsam, shu birinchi 200 millionlik sot o'qigan paytimizda ekspert 50 ta 60 ta o'quvchisi bo'lardi har safariga ochgan kursida. Va biz dekompozitsiya qilganmiz, agar 100 tadan oshsa xursand bo'lamiz deb, chunki 2 barobar o'sish edi. Lekin Xudoga ming shukrki, mana shu masga yetadigan bugungi 3 ta fazadagi har bitta ishni ketin to'g'ri bajarganimiz uchun 40 kun ichida 50 ta doim demak kursiga yozilgan o'quvchilar soni 500 ga yetdi. Va bu 10x edi. Videoni boshida ham birinchi 500 ta deb aytganim bekorga bo'lgan emas. Siz ham bu ishni qila olasiz. Faqat birinchi hozirgi holatni aniqlab olsangiz va B nuqta ko'rinishida nechta o'quvchiga sotishni, nech puldan olishni xohlaydigan, ya'ni siz o'zingizni bo'ladi-yu, mashincha bo'lsa yaxshi bo'lardi degan narsa. To'g'ri, biz katta narsani xohlaveramiz, lekin realistik rayonda shu kerak. Siz bozor hajmidan kelib chiqib, birinchi sotuvlaringizda minglab sotmaysiz. Aslida birinchi holatda 500 ta bo'lgani ham juda zo'r holat edi. Siz yo'q holatda 100 tani qilishingiz ideal. Onlayn kurs aytaylik 500 mingdan bo'lsa ham 100 ta qilsangiz 50 million bo'lar ekan. Lekin biz videoni boshida 10 ming dollarni va'da qildikmi? 10 ming dollarlik dekompozitsiya qilish uchun kurs narxini ham to'g'ri belgilash kerak bo'ladi va uni takliflarini ham ustida ishlash kerak. Va bu esa keyingi qadamlarda qilinadigan masala hisoblanadi. Xo'p, ustozlar, shu joyda men sizga bitta tekin sovg'a bermoqchiman. Bu sovg'a nima? Hozir aytganimdek, siz A nuqta B nuqtani aniqlash jarayonida nima ishlar qilish kerakligini dekompozitsiya qilishingiz kerak. Bu
loyihani mayda bo'laklarga bo'lib, ya'ni mayda bo'laklarga bo'lib, har bitta qilish kerak bo'lgan ishlarni ketma-ketlikda ro'yxatga tuzib chiqish. Buni tayyor shabloni bor. Shablon ichida 4 ta savolga asosan javob berilgan. Birinchisi, nima ishlar qilishimiz kerak o'zi, ish hajmi qanaqa bo'ladi, uni kimlar qiladi? Uchinchisi, qaysi sanada qiladi? To'rtinchisi, qanaqangi raqamlarda konversiya bo'ladi? Nechta auditoriya olib kirganmiz, necha foiz o'tishi mumkin, qatnab olib kelamiz degan savollarni men shablon ko'rinishda yozib qo'yganman. Siz unga shablonga javob berish orqali o'zingizning rejangizni o'zingizga tuzib olishingiz mumkin. Shablonni qo'lga kiritish mutlaqo bepul, botni o'zi sizga beradi. Shunchaki men bilan birga bo'lganingiz uchun rahmat. Agar siz videoni YouTube dan organik orqali ko'rayotgan bo'lsangiz, pastda botni linkini qoldiramiz yoki admin akkauntga yozsangiz ham bo'ladi. Sizga shundoq mana shu dekompozitsiyani, demak shablonini berishadi. Rahmat. Endi davom ettiraman. Qarang, birinchi fazani o'zi poydevor, bu A nuqta B nuqtani aniqlashni o'zi bilan chegaralanmaydi. Biz ichkariroqqa kirishimiz kerak. Endi A nuqta B nuqtani aniqlash degan jarayonida siz sotuv voronkalarini g'oyasini tushunib olishingiz kerak. Ko'pchilik ustozlar biladigan sotuv voronkasi bu vebinarlar usuli orqali sotish. Undan oldin sotuv voronkasi nima desangiz, o'zi voronkani bilasizmi? Bundoq og'zi katta, keyin kichrayib ketadi. Voronkani odatda biz sut quyayotgan paytda baklashka qilib qo'yiladi, to'g'rimi? Kattaroq og'zi. Buni siz sotuv voronkasi nimaga bunaqa ishlatiladi deydigan bo'lsangiz, ma'lumotni sizga odamlar borligingizni bilib, to u filtrdan o'tib sizdan sotib olgungacha bo'lgan holatda odamlar kamayib boradi-yu, shuning uchun bu mashqanga sotuv voronkasi degan g'oyani ishlatishadi. Endi webinar voronkasida qanaqa bo'ladi? Siz taxminiy holatda katta ehtimol bilan auditoriya butun insonlar sizni Instagramda ko'radi. Instagramda ko'rgandan keyin, bundoq podrobniyni bosib o'tgandan keyin saytga o'tib qoladi. Saytda misol uchun speakingni oshirishning 3 ta qadami degan narsa bo'lsa, uni bosib turib webinar kanalga o'tadi. Keyin webinar kanalda o'sha yerda siz webinargacha tayyorgarlik ko'rib borasiz. Misol uchun keyin sotuvlar bo'ladi, to'g'rimi? Bu bitta webinar voronkasi. Yana shunga o'xshash har xil voronkalar bor. Endi siz voronkalarni turlarini o'rganib olishingiz kerak bo'ladi va qaysi voronkadan keyin qaysinisini ketin-ketin qilsangiz, siz bor imkoniyatingizdan, sizdagi bor byudjetdan, sizdagi bor vaqtdan to'g'ri foydalanishingiz mumkinligini bilasiz. Voronkalarning har xil turlari bor. Misol uchun webinar aytdim. Bu hozir mana bu voronka meniki VSL voronka. O'zbekchasiga aytganda video orqali sotish, video sales letter. Inglizcha ustoz bo'lganman, shuncha vaqt ketib qoldi. Video sales letter degani bu video xabar orqali sotish degani. Bundan tashqari seminar qilish mumkin. Men har safar 200 million sotuvimizda razborni qilganimizda seminar voronkasidan foydalanganmiz. Bu mentorligimni qabul ochlarida seminarda o'tib, mentorligim ham bor, shuni sizlar ham qilishingiz mumkin deb turib sotaman. Misol uchun, siz ham sizni produktingizdan kelib chiqib qaysi voronka ishlatish mumkinligini o'zingiz demak tuzib olishingiz kerak rejani ichida. Endi sotuv voronkalarini o'zini tuzish yetmaydi, balkim siz sotuv voronkalarini tuzishingiz 3-modulimiz bizada. Demak, fazani bir qismi bu maqsadli auditoriyani aniqlab olish. Sizni mijozingiz kim? Odatda bu yerda siz mijozingizni nimasini tushunib olishingiz kerak. Misol uchun, u o'zi qanaqa og'riqlarga ega, unga berayotgan sizni mahsulotingiz, kursingiz qaysi og'rig'iga yechim bo'ladi? U dorimi yoki vitaminmi? Chunki ko'p holatda ustozlar vitamin berib qo'yishadi-da, keyin meni kursimni nimaga odamlar olmadi deb qoladi. Siz vitamin berganingizdan keyin odamlar vitamin yaxshi xolos oladi, xolos olmaydi. Lekin dorichi? Kasal bo'lib turgan odam dorini oladi, chunki boyagi og'rig'iga malham bo'lish uchun. Lekin siz oldin mijozingizni qanaqa og'riqlari bor, buni aniqlashingiz kerak. Mijozning og'riqlarini aniqlash CastDev orqali qilinadi. CastDev inglizcha so'z, marketologlarning terminologiyasi. Bu customer development degani. Bu degani o'zbekchasiga mijozni portret, ya'ni aytgandek, sizning mijozingiz kim, u qayerda ishlaydi, sizni qayerda ko'rib qolishi mumkin, sizga qanaqasiga ishonishi mumkin. Mana shu narsalarni siz bilib olishingiz kerak. CastDevning savollari bor. O'sha savollarni siz sizdan sotib olish mumkin bo'lgan potensial mijozlardan o'sha savollarni so'rab tahlil qilasiz. Va mana shu orqali siz o'zingizning mijozingizni, maqsadli auditoriyangizni nimasini, demak, aniqlab olasiz. Endi bu yerda maqsadli auditoriya aniqlangandan keyin sizga o'xshagan kurs qilganlar bor. Ingliz tili sohasida qancha, misol uchun multilevel deysizmi, IELTS deysizmi, yoki speaking kurslari, har xil kurslar bor, to'g'rimi? Yoki biologiya ustozimisiz, tarixmi, nemis tilimi, farqi yo'q. Bizga podologiya bo'yicha kelayotganlar ham bor, ha? Podologiya bo'yicha kurs qilaman deyapti. Xo'p, zo'r. Sizga o'xshash kim bor yana bozorda? Bilasizmi ular kim? Ularni sizdan kuchli taraflaricha, sizni ulardan kuchli taraflaricha.
Ya'ni bu raqobatchilarning analizi deyiladi. Inglizchasiga SWOT analiz deb qo'yishadi. S bu degani o'sha strengths kuch taraflari, W weaknesses kuchsiz taraflaringiz, keyin SWOT ni O'si bu opportunities, o'zbekchasiga imkoniyatlar, T threats ya'ni qo'rquvlar, ya'ni sizda qanaqangi qo'rquvlar bo'lishi mumkinki, produktingiz misol uchun ularnikidan yomonroq bo'lishi mumkin yoki ustida ishlanish kerak bo'lgan joy yoki sizni mahsulotingizda qanaqangi imkoniyatlar bor, ularda yo'q. Sizni mahsulotingizda qanaqa kuchsiz taraflar bor, misol uchun ularda o'sha narsa kuchsiz emas. Sizda qaysi tomonlari kuchli? Buni o'tirib tahlil qilish kerak. Endi SWOT analizni ham okey bo'ldi, SWOT qilaman deb qilinmaydi. Uni ham o'zining tartibi bor-da. O'sha tartibini bilsangiz, to'g'ri analiz qilasiz. Va mana shu SWOT tahliliga ko'ra har bitta raqobatni analiz qildingiz-ku, endi kursingizning ichkarisini tuzib chiqishingiz to'g'ri bo'ladi. Odatda bizlarning ustozlarning qiladigan xatosi, ertalabdan kurs tuzib oladi-da, kurs sotishadi, men kursim hech kim olmayapti deb turadi. Siz kursingizni kimga sotayotganingizni bilarmidingiz? Sizni kursingizga o'xshagan boshqalar borligini bilarmidingiz? Ular sizdan qaysi tomonlari ustunligini bilarmidingiz? Yo'q, bilmaydi. Prosta tavakkal. Unaqa bo'lmaydi. Va mana shu boyagi 4-chi o'tgan narsam kursingizning konsepsiyasini tuzib olishingiz va narxlarni belgilashingiz ham boyagi SWOT analizdan kelib chiqadi. Chunki bozorda boshqa konkurentlar nech puldan sotayotganligi, u qanchalik mantiqqa ega. Chunki bizni o'zbek mentalitetida, ustozlarda ko'rayotgan juda katta xato va bu og'riqli nuqta, kursim qancha arzon bo'lsa ko'p odam oladi deb o'ylash. Bu katta mif. Nimaga deganda, odamlar narxni misol uchun siz berayotgan qiymatga solishtiradi. Siz o'ylaysiz narxni konkurentimga solishtiradi deb o'ylaysizda, narx tushirasiz. Agar siz bozordagi eng arzoni bo'lmaydigan bo'lsangiz, ikkinchi arzoni bo'lishdan foyda yo'q. Men buni aytmaganman. Buni adashmasam Harmoz aytgan, bitta bola tekshirib bersa bo'ladi, mashq yozib qo'yishadi montajda. Ya'ni siz agar xohlasangiz bozorda eng arzoni bo'lganini massiviy soting. Lekin bu rosa qiyin. Chunki siz arzon produkt sotaman deydigan bo'lsangiz, u katta auditoriyaga chiqmaydigan bo'lsa, sizga foyda olib kelmaydi. Shuning uchun narxni qiymatga yarasha tuzish kerak. Tushunyapsiz? Xo'p, qaranglar, bu yerda SWOT analiz deb aytdim-ku, shu narsa hozir mana shu butun poydevorga juda bog'liq narsa bo'lyapti. Mana shu birinchi fazamizdagi poydevorda eng birinchi qilinadigan ish dekompozitsiya bo'lsa, uni shablonini beraman dedim. O shablonni olib o'ziga tuzadigan bo'lsangiz, ikkinchi, ya'ni poydevorga juda bir bog'liq narsa bu SWOT analizini qilish bo'ladi. SWOT analizini qilish bo'yicha men o'zimni pullik mentorlik darsimdagi video darsni sizga bepulga beraman. Bundan maqsadim siz imkon qadar mana shu bilimlardan foydalanib, o'zingizni zapuskingizni o'zingiz qilish uchun barcha bilimlarga ega bo'ling. Mendan shunday sizga demak hadya. Foydalanib, duo qiling, kelib kommentariyada yozing, sotuvlaringiz yaxshi bo'lganda menga rahmatini aytsangiz xursand bo'laman. Rahmat etmasangiz ham mayli. Muhimi foydalaning. Men ko'rayotganim ustozlarda mana shu hozir men sizga 3 ta etap dedimmi? Birinchi poydevor, keyingisi keladi. Hozir mana ikkinchisiga qarab kelyapmiz. Asosiy masala texnik narsalarni bilmasligida emas. Asosiy masala mana bu yerda qo'rquv bor. Xayollarida qila olmayman degan narsa bor. Xayollarida juda ko'p to'siqlar bor, ular boshlashmaydi. Siz ham boshlamaysiz. Shuning uchun kechiktirib kelyapsiz. Keyin mashta yana bitta narsa aytaman. Siz mana xayolingizda SWOT analizini qilish faqatgina konkurentlarim bo'lgandagina deb o'ylab, ya'ni xuddi o'zingizga o'xshagan narsani qilmaydi. Ya'ni marketinglarning misolini aytishadi-yu. Cola'ni demak nimasi konkurenti Pepsi emas. Cola'ni konkurenti bu choy. Chunki o'zbeklar ommatan choy ichishga o'rgangan bo'lsa, u kola kirib kelganda konkurenti Pepsi emas, u choyni sindirish kerak edi. Odamlar osh bilan kola ichish mumkinligini miyasiga singdirish kerak edi. Xuddi shunaqa qilib siz ham konkurentingiz to'g'ridan-to'g'ri xuddi sizga o'xshagan bitta onlayn kurs emas, balkim qaysidir offlayn o'quv markazidir. Yoki odamlar boshqacharoq yechim sifatida ko'rar sizni onlayn kursingizni. Aslida bu mana shu yechim emas, sizni onlayn kursingiz ularga yechimligini ko'rsatishingiz kerak. Uning uchun chuqurroq analiz qilinadi. Shuning uchun men SWOT tahlili qanchalik muhimligini sizga qayta-qayta aytayapman. Shuning uchun sizga SWOT tahlili bo'yicha tekin ko'rinishda men pullik mentorlik darsini beraman. Shuning uchun maksimum foydalanib qoling. Poydevor qurgandan keyin ikkinchi masala o'sha poydevorning ustiga qurilish kerak bo'lgan auditoriya. Eng muhimlardan bittasi auditoriya qurish. Demak, auditoriya yig'ish nima degani? Qarang, ustozlarning asosiy bir og'riqli nuqtasi nima bilasizmi? Mana kurs starti bir haftadan keyinda bugun kurs start haqida e'lon berishadi, ertaga webinar qilishadi, keyin sotuv yo'q deyishadi.
Lekin gap bu yerda o'quvchi hech kim sotib olmadi mendan, o'zi kursim dabdala yoki bunaqa emas. Shunchaki odamlar sizni hali borligingizni bilishmaydi. Bu shunchaki trafik bilan bog'liq muammo. Trafik nima degani siz odamlar oqimi. U ikki xil ko'rinishda bo'ladi. Organik yoki noorganik. Organik ko'rinishda siz kontentlar chiqarasiz, kontentlaringiz uchib ketganga qarab yoki uchmasa ham shunchaki ko'rgan odam bitta ikkita bilmadim uzoq muddat davomida organik, ya'ni o'zidan ko'payib boradi kontent qo'yganingiz sari. Noorganik esa target orqali siz chiqib odamlarga o'zingizni majburlab ko'rsatasiz. Endi uni o'sha ikkala xilidan ham foydalangan holatda siz auditoriyani yig'ishingiz kerak. Bilasizmi, auditoriyani yig'ish bu xuddi mana siz bitta odamga gapirganingizda offlaynda eshitadi, siz haqingizda biladi, ustoz sifatida taniydi, hammasi hurmat qiladi, to'g'rimi? 10 ta odam olib kelib qo'ysa, 10 ta odamga dars o'tganingizda zo'r ustoz ekan, 100 ta bo'lsa 100 ta. Lekin bu trafik auditoriya olib kirish degani, minglab, 10 minglab odamlarni bitta joyga yig'ish degani. Bu har xil platformada, har xil ko'rinishda bo'ladi. Misol uchun Instagramda 100 ming ta auditoriyangiz bor degani hammasi sizniki emas, chunki asosiy sizni auditoriyangiz bo'lgan odam Instagramdagi storiesni ko'rgan odam. Chunki uni siz bitta joyga qamab, o'sha yerda ularga mos, demak, o'zingizni xabaringizni berishingiz mumkin. Telegram o'ta qulay. Chunki hammani bitta joyga yig'ganingizda Telegramda qamaladi va bitta xabar hammasiga ketadi. Shuning uchun odatda vebinarlar, shuning uchun odatda sotuvlar Telegram kanalida olib boriladi. Endi auditoriyani yig'ishni har bitta ijtimoiy tarmoqda o'ziga xos usullari bor va mana shu ijtimoiy tarmoqlarning funksiyasi bor. Misol uchun, hozir siz men bu yerda meni YouTube videomni ko'rib turibsiz. YouTube videomning funksiyasi bor o'zini. YouTube videomni ko'rishingiz to'g'ridan-to'g'ri YouTubedan chiqib qolishi qiyin edi. Shuning uchun men sizni Instagramdan tortib olib keldim katta ehtimol bilan. 80% odam Instagramdan kelganlar bo'ladi. Instagramga chiqib turib, qaranglar, sizlarning og'rig'inglar bor, shuni og'riq menda yechim bor, kelinglar deb turib, bot orqali bu yoqqa olib keldim. Va bu yerda ko'rib turibsiz, to'g'rimi? Sizni men botga Telegramga bekorga o'tkazganim yo'q. Telegram botda men nechta odam borligini, ularning kontaktlari menda bo'ladi. Keyinchalik men mahsulotimni doimiy ravishda taklif qilishim mumkin. Yoki men shu YouTube videoni ham ko'rdirish uchun men bir haftalik botda anaqa tuzganman, progress plan. Har hafta anaqa sizga xabar boradi. Siz ko'rdingiz videoni, men bitta biz birinchi modulda buni gapiryotgandik, ikkinchi modulda buni gapiryotgandik deb. Qarang, hali hech kim yo'q edi. Instagramga chiqib ovoz qildim. Kimlardir o'tib Telegramga keldi, o'sha insonlar lekin hali videoni oxirigacha ko'rmayapti. Uning uchun men Telegramdan foydalanib, hadeb o'sha ko'rdirlashga majbur qilyapman. YouTube'da esa uzun videoni qo'yganman. Videoni ko'rib, u yerda to'laqonli anaqa men maqsadimga erishaman, videoni ko'rib bo'lishsa. Har bitta ijtimoiy tarmoqni o'z funksiyasiga ko'ra ishlatyapmiz. Siz ham o'zingizning sotuvlaringizda trafikni, oqimini har bitta anaqani, demak, ijtimoiy tarmoqlarni o'zini funksiyasiga mos ravishda qilishingiz kerak bo'ladi. Endi tasavvur qiling, sizda 10 ming ta auditoriya bor yoki 100 ming ta auditoriya bor. Bu eng katta anaqa emas. Lekin o'sha auditoriyaga sizni xabarlaringizni to'g'ri yetkazib borish san'ati ham bor. Bu copywriting deyiladi. Copywriting bu sizdagi ma'lumotni o'quvchi tushunib, o'qiy oladigan darajada chiroyli ko'rinishda doimiy xabarlarni yetkazib borish, matnlarda odamlarni qiziqtirish va bularni sizga bog'lash, ularni ishonchini qozonish. Bu copywriting skill deyiladi. Va bu copywriting orqali siz kuchli sarlavha yoza olasiz, kuchli hooklar qila olasiz. Hook nima degani? Hook odamlarni qaratib oluvchi boyagi boshida Instagram videoyozda yoki YouTube'da yoki matnlarda chiqadigan narsa. Misol uchun, speakingda shadowing qilib hali ham speakingiz rivojlanmayaptimi? Deyotgan paytda ko'pchilik shadowing qiladi. Primera shadowing to'g'ri narsa deb o'ylaydi. Chunki lekin shadowingni hali to'g'ri qilib yoki yetarlicha ko'p qilmagani uchun shadowing qilsa ham speaking rivojlanmagan bo'ladi-da. Bu og'riqli narsa. Siz og'riqli narsani ilyapsiz. Speakingda shadowing qilsang ham hali ham speaking oshmayaptimi? Unda meni eshitdingiz. Bu ana hook. Speakingda shadowing qilsang ham hali ham bo'lmayaptimi degan narsa osmondan kelmadi. Auditoriya analizidan kelyapti, boshqa. Lekin auditoriya analiz ham qildik, hamma narsani qildik, uni to'g'ri yetkazib bera olmasakchi, mana shu joyda copywriting bizga ko'prik vazifasini bajaradi. Xayolimizda turgan fikrlarni auditoriyaga to'g'ri yetkazib bera olish. Demak, bu sizga kerakli, eng kerakli ko'nikma bo'lsa, umumiy. Aynan sotuvlarda esa mana shu ikkinchi auditoriya yig'ish degan joydagi muhim fazani oxiri bu, demak, progress ruscha so'z, o'zbekchasi qizdirish degani. Auditoriyani siz haqingizda, sizni mahsulotingiz haqida, sizni dasturingiz haqida xabardor qilish bosqichlari bor. O'sha bosqichlardan olib o'tganingiz sari bu xuddi
anaqa haroratni ko'tarishga o'xshaydi. Choy yoqildi, choy qaynatib biqir turib, tefaldagi biq etib qaynaydi-yu, o'sha jarayonda suvni bundoq knopkani bosishingiz, boshida suv qo'yishingiz, trafik qo'yishingiz bo'ladi. Trafik quyildi termosga. Bu siz webinar kanalingiz bo'lsa, o'sha trafikda endi termosni joylashtirib, o'rnashtirib oldingiz, o'zingizni tanishtirib boshqa qilib. Keyin knopkasi bosasiz. Knopka bosilgandan keyin nima bo'ladi? Sekin suv o'sha qiziy boshlaydi, isib, keyin biqir o'qib qaynab, shu bilan biz 3-bosqichga o'tkazamiz. Charchab qolmadinglar degan umiddaman. Oxirgi qadam qoldi. Va bilasizmi, bu eng muhimi. Sotuv bo'lmasa, pul bo'lmaydi. 10 ming dollarlik zapus qilish uchun ham sotishimiz kerak. Lekin sotish yomon narsa emas. Aynan nimaligini davomida bilib olasiz, jon. Oxirigacha ko'ring. Va 3-bosqich ko'rganingizdek sotuv. Mana shu joyda bizda tefal biqir chiq etib qaynashi kerak. Bu qaynab biq etgan paytda odamlar menga kursing bormi, ber deydi. Mana shu yerda ber degan paytda siz dovdiramasdan kursingizni chiroyli taqdim qilishingiz va ularga sota olishingiz eng kerakli narsa hisoblanadi. Bilasizmi, man hozir bu yerda 8, 9, 10 modul haqida gap ketyapti va bu oxirgi o'sha 3-fazani tugatuvchi narsa. Ustozlarda, ekspertlarda juda katta ko'radigan xatoyim sotish yomon narsa deb o'ylashadi. Chunki o'zbek jamiyatida juda ko'p narsalar tekinga o'rgatilib qo'yilgan, berilib. Misol uchun, aytaylik, musiqani biz tekinga eshitishga o'rganganmiz. Aslida bu eshitmaslik qanchalik to'g'ri, noto'g'ri degan narsa hamma o'ziga havola. Lekin umumiy ommatan madaniyat shunaqa. To'g'rimi? Kinolarni biz piratskiy tekin, PDF fayl kitoblarni tekin qilamiz. O'zi u kitob yaratish uchun u odam bechora mehnat qilganda biz uni PDF turib sotamiz, sotgandan keyin pastda Alloh rozi bo'lsin deb yozib qo'yishadi. Birodar, u yomon ish qilyapti avval boshdan. Video hali kino chiqdi, kinoni ular anaqa qilmadi-yu, foyda ko'rishmadi-yu, nimaga uni chiqarib oladi piratskiy qilib. Lekin biz bu yerda rahmat zo'r pul to'lash kerak bunga. Yo'q, biz butun jamiyatda yo'q, hamma narsa tekin bo'lishi kerak, yaxshi narsalar. Unaqa bo'lmaydi. Unda sifat degan narsa qarab ketadi. Hamma narsa tekin bo'lsa, uni sifatli narsa prosta qilmay qo'ya qolish kerak. Yo'q, sifatli narsalar o'zini narxi bilan kelish kerak va o'sha narxni to'lashga siz tayyor bo'lishingiz kerak. Endi siz sifatli narsani quruvchi inson sifatida orqa fonga o'tingda, o'zingiz qurayotgan narsa qanchalik sifatli bo'lsa, bu narsani ommaga taqdim etishni o'zini narxi bo'ladi, bu uni taqdim etishni o'zini yo'li bo'ladi. O'sha yo'l orqali chiroyli agar bera olsangiz, siz noto'g'ri ish qilmayapsiz, siz to'g'ri ish qilyapsiz. Bu xuddi boyga yarasi bor odamga malham berganingizga o'xshash holat. Tasavvur qiling, bitta odamning yarasi bor deb, sizda malham bor, yo beringman, uyat bo'ladi, jinnimiz ham bo'lmaydi demaysiz-ku. Yarasi bor, berish kerak unga tezroq. Endi sizni kursingiz ham agar dori bo'ladigan bo'lsa, sizdan o'qish kerak bo'lgan insonlarni yarasi bor. Sizga kurs uni malhami. Uni to'g'ri, chiroyli ravishda o'sha malhamni surish kerak. Bu surish jarayonini men har xil ko'rinishda belgilaganman. Misol uchun, sotuvlarda har bitta qadamlarni ketma-ketligi bor. Qaysi joyda nimani aytish. Misol uchun borib, siz ukol qilayotgan paytingizda shuni shpris qilmaydi. Birinchi spirt bilan bundoq artib yuboriladi, ukol qilinayotgan joy, to'g'rimi? Spirt bilan artish boyga hamma narsani, mikroblarni ketkazish bo'ladi. Xuddi shunga o'xshash sotuvda ham birinchi tozalanish kerak joylari bor, to'g'rimi? Auditoriyasiga ishonguncha bo'lgan holatda. Ana undan keyin unga to'g'ri munosabat o'rnatish kerak. Yoshligimizda eslab ko'ring, doktorlar qanaqa qilib bizga nima qilishardi? Ukol qilish, mana og'zingga turib, tirs deb ukol qilib qo'yadi, tushunmay qolasiz. Xuddi shunaqa qilsam, unga dorini berishingiz kerak, o'zi tushunmay qolish kerak. Lekin bu san'at darajasidagi narsa va birdaniga o'rganilmaydi. Sotuvda ham har xil texnikalar bor. Eshitgandirsiz balkim. Spin, soprano degan texnikalarni. Bu texnikalarning ichkarisiga kirganingiz sari har xil mahsulotlarni sotishni mashq qilish orqali o'zingizning mahsulotingizni juda zo'r sotish texnikasini o'rganishingiz mumkin. Va bu sotuvni o'zingiz sotgan holatingiz bo'ladigan bo'lsa, sotuvning eng oxirgi etapi bu sotuv tizimini qurish bilan bo'ladi. Sotuv tizimini qurish bu nafaqat onlayn kurslarda, balkim istalgan ko'rinishdagi bizneslarni eng og'riqli nuqtalaridan bittasi. Sotuv bu eng oxirgi nuqta deb. Siz tasavvur qiling, boy auditoriyani juda ko'p olib keldingiz, juda zo'r anaqa taklifingiz bor. Yaxshi program qilindi, lekin sotuv bo'limi lidlarni yaxshi obработка qila olmayotgan paytda tiqiladi. Inglizchasiga bottleneck deydi. Bottleneck degani bu suv kelib qoladi, daraxtdan nimadir turib qolsa, unda tiqilib qoladi suv. Shunga o'xshagan narsa bottleneck deganda, sotuvda ham shuni ochib yorsangiz ketdi. Siz aniqingizga, qopingizga hammasi tushadi.
Agar shu bottleneck qolib ketadigan bo'lsa, bo'ldi, tiqilib qoladi, hamma netlar sovib dabdala bo'ladi. Endi sotuv bo'limini qurish sizni biznes modelingizda, aynan onlayn kurslarni sotayotgan holatingizda bozor qanchalik hajmi katta, sizni budjetingiz qanaqa va nechta lead sizga kelib murojaat qildi degan savollarga qarab turib, katta kichiklarga qarab quriladi. Va sotuv bo'limini qurishda CRM tizimi degan narsalar bor, IP telefoniyani ulash degan narsalar bor, konversiyalarni nazorat qilish. Chunki ertaga sotuv bo'limini qurganingizdan keyin sotuv bo'limi kelib turib, leadlarni nima sifati yaxshi emas deydi. Marketing komanda yo leadlarni arzon qolmas sifati zo'r deydi. Shunaqa qilib ikki o'rtada agar siz sotuvchi komandani ham to'g'ri boshqara olmaydigan bo'lsangiz, bu yoqda hech nima yechim qila olmaysiz. Bu yoqda targetologlar, marketologlar lead sifati zo'r deb turaveradi, ularga hech narsa qila olmaysiz va ikki o'rtada siz xohlagan natijani qila olmay turaverasiz. Shuning uchun sotuv bo'limini tizimlashtirib qurish jarayoni va har bitta sotuvchilarni o'qitishingiz, ularning onboarding tizimlari bittasi ketib qolsa, keyingisini qachon olib kelasiz, qancha tez muddatda o'rganadi u degan savollarni o'zini ilmi bor. Endi ustoz, qarang. Sizga 10 ta modul 3 ta faza ko'rinishda tushuntirib berdimmi? Bu 10 ta modul shunchaki modullar osmondan olgan narsalar emas. Bu meni mentorlik dasturimdagi modullar edi. Bu modullarning maqsadi sizga o'zingizni zapuskingizni o'zingiz qilishga tayyorlash. O'rgatish emas shunchaki, tayyorlash. Bu nima degani? Tasavvur qiling. Birinchi modul. Aniqda buni iqtidorim. Men sizga buni ichkariga chuqurroq kiraman. Hozir misol uchun bilmadim, 20 minut, yarim soat bo'ldimi videomiz. Bu yerda siz umumiy ko'rgan bo'lsangiz, tasavvur qiling, mana shuni har bitta modulni ichiga shunaqa 1 soat kiriladi. Bu yerda onlayn formatimizda video darsliklarimiz ham yozilgan. Video darsligimizning sifati, u yerdagi mavzuni go'shtligini siz men SWOT analiz degan darsimni ko'rganda ko'rib olgan bo'lasiz, xudo xolasa. Ya'ni yana ham ishonch hosil qilishingiz uchun. Boyga dekompozitsiyaning shabloni bor-ku, esingizda boshida berdim deb aytganim. O'sha shablon qo'lingizga chiqartib berilgan bo'ladi. Tasavvur qiling, shablon bo'yicha o'zim tepangizda turib nazorat qilaman. Har bitta rejangizni qanchalik to'g'ri qilinayotganligi, qanchalik raqamlar hozirgi kecha kunduzdagi raqamga tushayotganligi. Va bu yerda sizni bozoringizda qilinish kerak bo'lgan ishlar bor va oldini olish kerak bo'lgan xatolar bor. Ular nimadan iborat? Siz qaysi joyda xato qilmasligingiz kerakligini men o'zim nazorat qilib sizni tepangizda turib o'rgataman. Va mana shu 3 ta fazada eng muhim 4-narsa bor-da. Bu narsa haqida ko'pchilik aytmaydi, lekin eng muhim narsa deb bilaman, bu timing. O'zbekchasiga vaqtni to'g'ri qo'yish. Dekompozitsiyani qilishda qanchalik real vaqt qo'yapsiz. Target kreativlar ertaga yoqiladi. Necha kunda ularni test qilish kerak, nechta yoqish kerak, qanday qilinadi. Bularni to'g'ri vaqtda qo'yilmasa, pullaringiz osmonga uchadi. Har bitta etapda ko'rdingizmi, xatolar bor dedim-ku. O'shani kichkina qilganingiz sari, xatolarni qilib ketaverasiz. Oxiri dumalab katta anaqaga aylanadi. Qor ko'chkisi sekin bo'lib keyin katta bo'lib ketadi-yu, ну погодиda ko'rganmiz. Xuddi shunaqa bo'lib ketadi. Bu yerda mentorlikda siz o'rganadigan narsa bitta one thing degan narsa. Bu dominoni birinchi boshini to'g'ri qilinadigan bo'lsa, eng katta dominolarni ham yiqitib yuboradi. Va mana shu usulda har bitta modullarni biz qadam bosib o'tamiz. Misol uchun haftada bitta darsimiz bo'lyapti. Video dars ko'rib keldingiz, kelib yo'da razbor, 20 ta ekspert, xudosiga o'xshagan, hammasini menda filtri bor. Shunday filtr qo'yganman. Birinchisi, siz ekspert sifatida o'zingiz natija qilgan bo'lishingiz kerak. O'zingiz sohangizda ingliz tili bo'lsa, IELTS bor bo'lgan, nemis tili bo'lsa, o'zingizning o'sha sertifikatlaringiz bor, biologiya ustozini ham, matematika farqi yo'q, qaysi ustozligingizda. O'zingizning natijangiz bo'lishi kerak. Ikkinchisi, o'quvchilaringiz natijasi bo'lishi kerak offlaynda. Ertaga siz onlaynga keldim, bo'ldi, endi hammasi yo'q. Natija bo'lmasa, odzivlar bo'lmasa, odamlarning ishonishi qiyin, shu uchun ishontirish uchun yetarli natijalar bo'lishi kerak o'quvchilarni. Uchinchisi pul. Ba'zida ustozlar kelib qolishadi, menda pul bor, lekin birinchi ikkitasi yo'q. Uzr, tajriba to'plang, yaxshi ustoz bo'ling, keyin keling deyman. Lekin ikkita ko'rinishdan ham ustoz zo'r, ham natija zo'r bo'lib, puli ham yo'q bo'lsa, yaxshi emas bu ham. Stolni 3 ta oyog'i bo'lsa, bunda turadi-yu. Bitta oyog'ini olib tursangiz, taq yiqiladi, xuddi shunaqa. Uchalasi ham muhim. Agar sizda o'sha uchala oyoq ham bor bo'ladigan bo'lsa, mana shu yuqoridagi 10 ta modul ko'rinishidagi 3 ta fazani bosib o'tishingiz shart va bu bosib o'tish jarayonida ma'lum bir joylarda xato qilishingiz mumkin. U xatolarni oldini olish uchun men bilan birga yurishingiz maqsadingizga tez olib boradigan yo'l hisoblanadi. Endi mentorlik dasturim ochilishi siz bu videoni ko'rayotgan holatingizda
qabuli ketayotgan bo'ladi. Siz pastda Google forma qoldiraman, u yerda o'zingizning ma'lumotlaringizni qoldirasiz. Bu ma'lumotlaringizni qoldirganingizda men o'zim uchun xulosa qilaman. Filtrimdan o'tasiz 3 ta. Natijasi bormi? Qo'shilasi natijasi bormi va plyus bormi? Plyus bor bo'lsa qancha? Shuni qarab, ma'qul kelsangiz, o'zimizga aloqaga chiqaman yoki menejer aloqaga chiqishadi va sizga kursimizni narxi, boshlanish sanasi, qanaqa to'lasa bo'ladi va shunga o'xshash barcha ichkaridagi sizning detallarga to'liq javob berishadi. Lekin ustoz, siz o'ylaymanki, mentorligimga qatnashsangiz, qatnashmasangiz, bu videodan o'zingiz uchun birinchi qadamlar qanaqa bo'lish kerakligi bo'yicha xulosa oldingiz. Bilasizmi, ustozlarda muammo bilim yetishmasligida emas, qilmaslikda, ya'ni amaliyot yetishmasligida. Mentorlik dasturi esa sizga aynan shu amaliyotni ta'minlab beradi. Shu uchun ustoz, hozirroq ro'yxatdan o'ting. Bu yil zapisklaringizni yuqori darajada tizimli qilib o'zingiz qilishni o'rganasiz va bunga men va butun jamoam yordam beradi. Sizni mentorlikda ko'rishguncha xayr deb qolaman. O'zingiz ehtiyot qiling.